haqalbii madina li rasulillah marhamat savol berishingiz mumkin assalomu alaykum men litsdanman ma'lumki oxirgi yillarda musulmonlar fan texnologiya va ko'plab boshqa sohalarda ancha orqada qolib ketishdi nega biz bunday holatga kelib qoldik nega musulmon davlatlar texnologik jihatdan g'arb davlatlariga qarab qolishgan o'zlari esa yangi ixtirolar qilishdan to'xtab qolishgan birodarimiz yaxshi savol berdilar nega musulmonlar fan texnologiya jihatdan qoloqlashib qolishdi nega musulmonlar g'arb texnologiyalariga qarab qolishgan agar tarixni o'qib ko'rsangiz 8 o'n birinchi asrgacha davrdagi muddatni yevropaliklar zulmat davri deyishadi Zulma davri kim uchun yevropaliklar uchun lekin musulmonlar tomonidan bu asrlarda erishilgan yutuqlar fenomenal darajada edi bu asrlar ilm fanning oltin davri hisoblanadi agar tarixni o'qib ko'rsangiz ilk jahon xaritasini tuzgan kishi al idrisi ekaniga guvoh bo'lasiz u kishi 1154 yilda jahon xaritasini tuzib chiqdi xuddi shuningdek matematika sohasida ham musulmonlar hindlarning nol haqidagi bilimlaridan foydalanib o'nlik sanoq sistemasiga asos solishdi shu sabab ham bugungi kundagi raqamlar arab raqamlari deyiladi sanoq sonlarida ishlatiladigan 1, 2, 3, 4lar bu arab raqamlari hisoblanadi bu raqamlarni musulmonlar kashf qilishdi trigonometriya sohasida birinchi raqamli mutaxassis olim al beruniy bo'lgan u pifagor teoremasini to'g'ri burchakli uchburchak katetlariga yasalgan kvadratlar yuzalarining yig'indisi gipotenuzaga yasalgan kvadrat yuzasiga teng ekanligini izohlab bergandi al beruniy dunyoning eng mukammal xaritasini ishlab chiqdi o'zi yaratgan astronomik asboblar yordamida yer sharining o'ziga xos shakli globusni kashf qildi o'sha davrda musulmonlar dunyo cho'qqisida bo'lishgan kimyo fani otasi kim, otas kim? kitoblarda o'qisak uni gaber ekanligiga guvoh bo'lamiz kim u gaber u jobir ibn hayyondir ular uni g'arbcha jaranglashi uchun atayin gaber deyishgan lekin u kishining asl ismi jobir ibn hayyondir maktablarda bizga ilk qon aylanish sistemasini kashf qilgan inson bu uilyam harviy deyishadi lekin harveydan 400 yil oldin buni kashf qilgan inson ibn nafis bo'lgan ibn nafis ilk qon aylanish sistemasini izohlab bergan kishi edi lekin kitoblarda William harvey deb o'qiysiz biroq hech kim ibn nafis haqida ma'lumotga ega emas jumladan tibbiyot sohasida ham musulmonlar bir qator yutuqlarni qo'lga kiritishgan Rozi, muhammad shoh kabilar kimyo va tabobatda mutaxassis bo'lishgan sharq arastusi kim ekanini bilasizmi sharq arastusi bu Avitsenna, ibn sinodir uni Avitsenna deyishadi ular uni g'arblik kishi degan taassurotni qoldirish maqsadida avitsenna deyishgan ammo u ibn sino edi men yuzlab musulmon olimlarini keltirishim mumkin biroq men sizning fikringizga qo'shilaman ha fikringizga qo'shilaman bugun musulmonlar ancha orqada qolib ketishdi ammo tarixda biz musulmonlar dunyoning cho'qqisida edik bugun bunday inqirozga uchraganimizning asosiy sabablaridan biri o'sha davrlarda biz dinimizga yaqin edik biroq bugun esa musulmonlar dinlardan uzoqlashib ketishdi biz qur'ondan hadislardan uzoqlashib ketdik g'arb oldinlab ketishining sababi esa ular o'zlarining buzuq dinlardan uzoqlashishdi bizning inqirozimiz sababi bu dinimizdan uzoqlashib ketishimizdir g'arbning rivojlanib ketish sababi esa o'zlarining buzuq dinlardan uzoqlashganlari bo'ladi biz esa haq dinimizdan qur'ondan sunnatdan uzoqlashganimiz sabab inqirozga uchradik bu hozirgi holatimizning asosiy sababidir agar biz qur'onga va sunnatga qaytsak hamda alloh va uning rasuli olib kelgan hidoyatga ergashsak inshaalloh yana dunyo sho'qqisiga ko'tarilamiz umid qilaman savolingizga javob bera oldim